Liboyni oladimi? Bemalol aka. Vez O'zbekiston xalqiga vizif. Ot kuchi 204 ta, 1.5 turbina bo'lgani hisobiga. Aynan 1.5 turbina crossover model bo'ladiganmisiz? Bu Dongfeng avtomobilimiz Xitoyda eng katta gigant firmalarning qatoriga kiradigan brend. Endi bu mashinamiz hozirda narxini aytsam yo'q edi o'rasi. Bu ot kuchiga, bu komfortga. 107 million so'm to'lov bilan avtomashinani rassrochkaga olib chiqib kelsanglar bo'ladi. 5%. Kredit kerak emas aka. Yo'q, kredit emas. Bu avtomobilimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti va zapchasidan umuman muammo yo'q. Bu avtomobilimizga 3 yil yoki 100 ming garantiya beriladi. Bo'ladi. Salonlariga e'tibor bersangiz. Oho, aka. Lamborghini Urusdan olingan aka, andozasi. Bu eng full paysasi aka. Keladi aka, to'lovni qiladi, kutib o'tirmaydi. 1 soat uzoqida bitta kofe ichgungacha mashina tayyor. Vez O'zbekiston xalqiga vizif. Akalar, 1.5 turbina dvigatelda crossover minadigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, Avtocenter avtosalon nomidan kaminasxon qo'rqmasdan gapirib yuboryapti do'stlar. Aynan 1.5 turbina crossover model bo'ladigan bo'lsa, sedandagi akalar, bu azxon demaydi. Xullas, mana shu avtomashinamiz Ailis L6 modeli do'stlar, ko'rayotganingdek, Liboyni oladimi? Bemalol aka. Ot kuchi 204 ta, 1.5 turbina bo'lgani hisobiga. Xo'p. Motor sepli, remelli emas, 4 silindrli, Nissan bilan hamkor ishlangan mashina hisoblanadi. Bu Dongfeng avtomobilimiz Xitoyda eng katta gigant firmalarning qatoriga kiradigan brend. Endi bu mashinamiz hozirda narxini aytsam yo'q edi o'rasi. Bu ot kuchiga, bu komfortga. Qarang, bunda komfortda o'rindiqlari, podogreflari, isitgichlari bor. Rulda bundan tashqari lyuk panorama, 360 kamera, adaptivniy kurs kontrol, avtotormojeniyaga bor. ABS sistemalari bor. Undan tashqari bu mashinamizni 327 millionga olib chiqib ketsa bo'ladi. Yana qolaversa, zo'r tomoni 107 million so'm to'lov bilan avtomashinani rassrochkaga olib chiqib kelsanglar bo'ladi. 5%. Kredit kerak emas aka. Yo'q, kredit emas. Bu yerda umuman 327 million o'sha beradigan summangizni aytdingiz boyagina, o'shani beradi, qolganini 5% olib chiqib ketsa bo'ladi. Ranglari nima deyapti akalar? Qaranglar-chi, 5 xil rangda chiqqan avtomashina. Hozir bu yerda ko'rib turganingiz. Zangor, qora, mukri asfalt rangda, oq va qora ranglari ham bor, nalichida. Qora ranglari ham nalichida. Keyin yana bitta avtomobilimizni aytib o'taman. Bu avtomobilimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti va zapchasidan umuman muammo yo'q. Bu avtomobilimizga 3 yil yoki 100 ming garantiya beriladi. Motoriga, korobkasiga, elektronika defekti nima bo'lsa, keladi, servisga uchrashadi. Shu yerda ko'rishgan holatda, tekshiruvdan o'tkazilgan holatda to'g'rilab, chiroyli chiqarib berishadi. Aka, mana bu seri rangi ham juda chiroyli ekan avtomashina. Aka, mana rangiga e'tibor bering. Voy, gap yo'q lekin boru. Xo'p, 1.5 turbina dvigatel, 204 ta. 4 ta ot kuchi. Aka, rostdan o'qib oladimi? Bemalol aka, bu Tesla haydab ko'rsa, mijozlarimiz mashina obязательно yoqadi. Chunki nimaga desiz, doimgi, mana har doimgi vaqtda kelayotgan mijozlarimiz Tesla haydab ko'ryapti. Hech qaysi mijozimiz bo'lmaydi, bu mashina yoqmadi degani yo'q. Hammaga yoqdi. Balonlari yumshoq ekan. Ko'rib turganingizdek, 19 razmer bilan jihozlangan, 55 shinasi, jo'ska emas bu. Bo'ladi. Salonlariga e'tibor bersangiz. Oho, aka. Lamborghini Urusdan olingan aka, andozasi. O gap yo'q. Monitorlari, nastroykalari aka ruscha, bo'yani Xitoy tilida emas. Hattoki men o'rindiqlarimiz elektropaket, ko'rib turganingizdek. Ruchnoy emas, ko'ryapsizmi? O'rindiqlarimiz. Buni qo'yishi aka, tepa, lyuk panorama. Ha, lyuk panoramaliklarigacha bor, aka. Shturkalari aka, bemalol. Gap yo'q, lekin mashina aka juda keng, aka. Diska nima deyapti aka? Zo'r. Qarang. Aka, bu jo'ski emasmi? Yo'q aka, yumshoq. Men to'g'risi bu avtomobilda salonimizda 50 dan oshiq avtomobillarimiz bor va bu mashinani men haydab ko'rganman, ishonch hosil qilaman. Puliga, komforti, hadovi, hamma jihatidan boshqa mashinalarga nisbatan ajoyib narx, zo'r. Aka, motorni bitta ko'rsa bo'ladimi? Rosa katta ketib o'rdingiz lekin. Bo'ladi aka. Mana ham sizga ishonib vizit deb o'rdim, ertaga poligonga chaqirib qo'ysa nima qilasiz? Yo'q aka. Bemalol aka, torishaversin. Bunda aka rejimlari bor, eko, norm, sport rejimlari bor. Sport rejim qo'yib qo'ysa aka, bemalol muammosiz tortib beradi. Ko'rib turganingizdek, motorlarimiz turbina. 1.5 litrli turbina motor. Shunday. Bu nechta rasxod qiladi? Rasxod aka 92-95 benzin turkumiga 92-95 benzin quysangiz bo'ladi. 100 ga rasxodi aka 6,5-7 ta. Shahar ichida yuraman desangiz aka 9-10 tagacha boradi.
Bu gavdaga endi bu rasxod zo'r. Oy, ranglarni qarang. Aka, bu nechta paysada chiqqan? Bu eng full paysasi aka. Eng full paysasi. Dongfeng Ailes Mesh L6 avtomobili. Faqat bitta paysada chiqqanmi? Albatta. Hop, buni gibrid variantlari ham bor. L7 o'zingiz bilasiz. Bu benzinli varianti o'shalar. Benzinli varianti. Bo'ladi. Xo'p, narxi necha pul turadi dedik aka? 327 million qilib beramiz. 327 million 5% so'mga shunday keladi. bemalol Bo'lib muddat to'loviga ham bor. Agar yana bitta narsa aka, agar yo'q, bizda bo'lib to'lashga emas, men naqd olib chiqib ketaman yoki boshqa to'lov tartibida olib chiqib ketaman desa, mashinani 285 million qilib beramiz, skidkasi. skidkasi. Agar naqd pulga olaman deysiz, shunaqa 285 million qilib beramiz. Xo'p. Keladi aka, to'lovni qiladi, kutib o'tirmaydi. 1 soat uzoqida bitta kofe ichgungacha mashina tayyor. Gap yo'q. Xullas, mashina dizayni juda chiroyli ishlangan, o'ta bachkana ham emas. Kimdir endi o'sha Lamborghinini yoqtirsa, to'g'rimi? Shunday aka, bu mashinani lekin haydab ko'rsin. Fikri o'zgaradi. Boshqa mashina olaman degan taqdirda ham shunday meji qoladi. Sirazi qoladi. Bitta endi ko'rsa bo'ldi. Oy, gap yo'q lekin. Xo'p, Chiroyligini. mana bu zango rangi bor, aka. Yashil rangi. Yomon chiroyli ekan. Xullas, aka, Ajralib turadi. hamma mashinalarga bir xil 3 yil yoki bo'lmasa 100 ming garantiyasi bor. Albatta aka. 3 yil yoki Va biz garantiya kirishga beramiz. Bu yana kafolat daftarchasi. O'sha yerda to'liq ma'lumotlar yozilgan. Kelganda servisga ham uchrashtirib, nomerlarni berib qo'yamiz. Yuzlashtirib, o'zlari bemalol ma'lumotlarni olib kelsa ham bo'ladi. ma'lumotlarni olib kelsa ham Albatta, bo'ladi. muammo emas. Muammo yo'q. Akalar, barchanglarni Avtocenter avtosalonida kutib qolamiz. Arender so'ragan insonlarga bitta berib o'tkatamizmi? Masalan, Arenderimiz Sergeli joylashgan, Sergeli 5, 6A da joylashgan. Mo'ljal Moshin bozor orqa tarafida. Agar siz ipodromdan bu tarafdan keladigan bo'lsangiz, Moshin bozoriga qarab yurasiz. O'ng qo'lda katta 5 etajli Avtocenter. Yo, siz o'zgarish Qo'yliq tarafdan keladigan bo'lsangiz, Kia Rodel'ni ro'parasida. ana shundoq. Akalar, barchanglarni kutib qolamiz.